Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Holsizlanish, quvvatsizlanish, ko'p uxlash, qandaydir yer tortib ketyapti degan savollarga javob axtaryapsizmi? Ana shu muammoga yechim bor. Mana bizda Itamama Tapivishka degan mahsulotimiz bor. Ichida 400 dona shokolad donachalaridan iborat. Mahsulot mana bunaqa, mana ichida 400 dona shokolad donachalariga o'ralgan noyob o'simlikdan bo'lgan topinambur tarkibidagi inulin degan mahsulotdan olingan, inulin degan mahsulotdan olingan Tapivishka mahsulotini sizlarga tavsiya qilaman. Bu mahsulot bahorgi quvvatsizlikda judayam yaxshi quvvatni oshiradi, immunitetni ko'taradi, ishtahani ochadi. Agar siz organizmingizda mayda qurtlar, gijjalar bo'ladigan bo'lsa, bu gijjalarga ham tabiiy javob beradi. Vitamama Tapivishka bu oilangiz uchun, xonadoningizdagi hamma insonlar uchun noyob eksklyuziv mahsulot hisoblanadi. Narxi judayam arzon, atigi 52 ming so'm turadi. Marhamat qilib bizga murojaat qilishingiz mumkin. Yana bir tabiiy javob bor, Vitamama сироп для иммунитета, ya'ni ona asalari suti, propolis hamda noyob o'simliklar jamlanmasidan tayyorlangan bu sirop nihoyatda noyob hisoblanadi. Birinchi o'rinda kamqonlikka tabiiy javob, immunitet pastligiga, ishtaha yo'qligiga, bolalardagi bo'y o'smaslikka, homilador ayollardagi holsizlanishga, undan tashqari katta qari yoshdagi insonlarga, 70 dan oshgandagi insonlarga ham tavsiya qilinadi. Quvvatsizlanishni yo'q qiladi. Undan tashqari buning xususiyatlari ovqat hazmini yaxshilaydi, chunki tarkibida shunaqa o'simliklar jamlanmasi bor, bular ovqat hazm qilish muammolariga ham tabiiy javob bera oladi. Demak, sizlarga men tavsiya qilaman Vitamama сироп для иммунитета, ya'ni immunitetni ko'taruvchi noyob mahsulot. Bemalol bizga murojaat qilishlari mumkin. Telefon raqamlar video tagida yozib o'tiladi. Telefonlar raqamlariga bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Ayniqsa bu mahsulotlarimizni 1 yoshdan tepadagi bolalardan tortib 100 yoshdan oshgan insonlargacha bemalol ichish mumkin. Bu Novosibirskda, Rossiyada ishlab chiqarilgan, akademiklar tomonidan innovatsion g'oyalar asosida ishlab chiqarilgan noyob mahsulot hisoblanadi. 100% tabiiy, halol sertifikatiga ega. E'tiboringiz uchun rahmat.